Har bir inson o'z hayotida o'zi xohlagancha yashashi, o'zi xohlagancha uni o'zgartirishi, hamma kabi teng o'qishi va teng ishlashi. Manimcha gap demokratiya haqida ketayotganligini ko'pchilik tushunib bo'ldi. Keling, loyihamizni bugungi sonida aynan shu so'z haqida batafsil gaplashamiz. Siz xuddi shunday kanaldasiz. Men ismim Mahmud. Boshladik. Bemani bexayol narsa ko'rishni kam aytar. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Vaqtingni zoya ketkizmay to'xta. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday. Xuddi shunday. O'zi demokratiya degan so'z nimani anglatadi? Hokimiyat bitta odam qo'lida to'planmasligi va hamma odamlarni teng bo'lishi. Lekin u har doim shunaqa bo'lganmi? Hozir bilib olamiz. Boshqaruvning demokratik shakllari chuqur. U hali davlatlar shakllanmagan o'tmishga qabila tizimiga asoslangan. Barcha xalqlar demokratiyaning qabilaviy shakllarini boshidan o'tkazgan. Qabiladagi barcha kattalar, erkaklari va ayollari o'zlarining yuqori rahbarlarini oqsoqol va harbiy rahbar tanlash va almashtirish uchun teng ovoz berish huquqiga ega bo'lishgan. Bu vaziyatda eng yuqori hokimiyat kengash edi. Bu yerda qabila a'zolarining vakillari o'tirgan. Demokratiyaning shunga o'xshash shakllari qadimgi yunonlar, germanlar va boshqa xalqlar orasida ham mavjud bo'lgan. Hamma joyda sulolaviy demokratiya qarindoshlik aloqalari umumiy mulk aholining nisbatan kamligiga asoslangan edi. Boshqaruv va ijro ishlariga bo'linish yo'q edi. Odamlar o'rtasidagi munosabatlar urf-odatlar va taqiqlar bilan tartibga solingan. Oqsoqollar va vakillarning hokimiyati qabila a'zolari o'rtasidagi obro'si va qo'llab-quvvatlashiga asoslangan edi. Bilsangiz, agar 3-4 yil oldin Turklani bitta Ertugrul degan seriali bizda juda ham mashhur bo'lib ketuvdi. Islomaganlar uchun bu serial Mo'g'ullar bosqinidan kichik Osiyoga qochib, o'tdi Usmoniy turklarni tuzgan qabila haqida edi. Aynan shu kinoda ham ibtidoiy demokratiyani kuzatish mumkin. Ibtidoiy demokratiya an'analari qadimgi Yunoniston va Rimda demokratik davlatlarning paydo bo'lishiga katta ta'sir ko'rsatdi. Demokratik davlatning birinchi klassik shakli Afina Respublikasi hisoblanadi. Afina miloddan avvalgi 5-asrda shaharni hukmdor Perikl boshqargan davrida gullab-yashnadi. Perikl zulmga qarshi edi va uning o'rniga o'z g'oyasini taklif qildi. Bu tizim demokratiya deb ataladi, chunki u oz sonli fuqarolarga emas, balki ularning katta qismiga asoslanadi, deb yozadi Perikl. Uning rahbarligi ostida amalga oshirilgan islohotlar barcha erkin fuqarolar o'rtasida hokimiyatni teng taqsimlashni ta'minladi. Qadimgi Yunon demokratiyasi bevosita xalq hokimiyati bo'lgan. Yo rostdan, hech qanaqa deputat, senatorlar bo'lmagan. Tasavvur qiling, hukmdor butun xalqni oldiga chiqib, qonunlarni omma bilan muhokama qilgan. Biror bir xonada emas, umumiy maydonda. Buni ilmiy tilda primitiv demokratiya deyishadi. Aqlga sig'maydi. Yo'q, sig'adi. Xullas, Periklda hukumatda xalqni bevosita ishtirokini ta'minlashning imkoni bo'lgan, chunki uning demokratiyasi biz bilgan demokratiyadan ancha farq qiladi. Ya'ni qullar, ayollar va muhojirlar ovoz berish huquqiga ega bo'lmagan. Bundan tashqari Afina bu shahar, davlat. To'g'ri, atrofidagi ba'zi qishloqlar ham uni tarkibiga qo'shilishi mumkin, lekin umuman olganda ko'pi bilan 10 ming odam yig'ilgan. Hozir 35 million odamni yig'ishni tasavvur qiling. Bunda ibtidoiy demokratiyaning yana bir axloqratiya nomi ham bor. U juda keng tarqalgan va uni demokratiyaning eng xunuk shakli desak ham bo'ladi. Qarorlar olomonning xohish-istaklari va fikridan kelib chiqqan holda qabul qilinadi. Ba'zan biz axloqratiyaning namoyon bo'lishini kuzatishimiz mumkin, chunki olomon oqilona narsani rad etadi va hokimiyat olomonga ergashadi. Masalan, joriy yilning may oyida Qarshi shahrida taksi haydovchilari xavfsizlik kamarini taqmaslik uchun yangi jarima qoidasiga qarshi o'ziga xos miting o'tkazgan edi. Maqsadiga mana qarangda, Rimingga atkaz qilishga shuncha odam yig'ilganda vokzalga turibdi. Agar qarshi bo'lsangiz, keling, biz viloyat hokimiyati ham. Shu bilan birga Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 2021 yil davomida O'zbekistonda 10 ming bitta yo'l transport hodisasi rasman qayd etilgan bo'lib, ulardan 2426 nafari qurbon bo'lgan, 9230 nafari esa turli darajadagi tan jarohatlarini olgan. Shunday qilib, Perikl davrida butun xalq qonun chiqaruvchi hokimiyatni amalga oshirgan va unda deputatlar bo'lmagan. Fuqarolarning katta qismi u yoki bu tarzda shahar davlatda mavjud bo'lgan ko'plab saylangan lavozimlardan birini egallagan. Qonun chiqaruvchi va ijro etuvchi hokimiyatlarga bo'linishlar yo'q bo'lgan. Hokimiyatning ikkala tarmog'i ham faol fuqarolar qo'lida to'plangan. Siyosatga afinaliklar juda qiziqqan,
chunki boshqa ishlarni ular uchun qullar qilib kelgan edi. Perikl davrida omma katta kuchga ega bo'lgan. Deylik, xalq bugun bitta joyga to'planib, mana men bu odamni o'ldiramiz desa va ko'pchilik bunga ovoz bersa, u odam rostdan ham o'ldirilgan. Ammo Perikl va uni atrofidagilar dono va obro'li odamlar bo'lishgan. Shu uchun ham ularning ta'sirida boy va kambag'al odamlarning o'rtasidagi ziddiyatlar yumshatilgan. Perikl ko'pchilik oschilikni ta'qib qilmasligiga harakat qilgan. Biroq hokimiyatlarning o'zgarishi va mulkiy tengsizlikning kuchayishi oqibatida Afina Respublikasi ko'pchilikning zulmi avj olgan davlatga aylandi. Endi demokratiya ko'p bo'lgan kambag'allarga kamchilik boylarni xohlagan kuyga solishiga, bilim darajasi past bo'lgan ommaning mutlaqo qudratga ega bo'lishiga imkon yaratdi. Kambag'allarning boylarga qarshi qatag'onlari, bidatchilar va muxoliflarni ta'qib qilish odatiy holga aylandi. Demokratiya hozirgi ma'nosining umuman aksi, ya'ni tiraniyaga aylanib ketdi. Bu holat albatta Yunonistonda ushbu voqealar sodir bo'lganidan keyin tug'ilgan buyuk faylasuflarning demokratiya munosabatiga ham ta'sir qildi. Misol uchun Aflatun demokratiyadan ham yomoni faqat zulm bo'lishi mumkinligiga amin bo'lgan. Uningcha demokratiya bu qullarga tayanadigan eng yovuz odamlarning hokimiyati hisoblangan. Aristotel ham demokratiyaga salbiy munosabatda bo'lgan va hokimiyat olomon emas, balki bilim bilan boshqariladigan, umuman jamiyat haqida o'ylaydigan ehtiyotkor odamlar tomonidan boshqarilishi kerak degan. Albatta bu buyuk faylasuflar o'z davridagi tarixidan kelib chiqib fikr yuritishgan. U paytdagi demokratiya bilan hozirgi demokratiya o'rtasida katta farq bor. Lekin bu haqida sal keyinroq gaplashamiz. To'g'ridan to'g'ri demokratiya tamoyillari asosida ishlaydigan davlatlar qadimgi Rimda, Florensiyada va boshqa bir qator shahar davlatlarida mavjud bo'lgan. Umuman olganda, o'rta asrlarda butun dunyoda avtoritar, asosan monarxiya boshqaruv shakllarining hukmronligi o'rnatildi. Xullas bitta shaxs bor deylik, ya'ni qirol. Uni oilasi malika, shahzodalar va hokazolardan iborat. Davlat qanaqadir kengash yoki xalq tomonidan emas, bitta hukmdor tomonidan boshqaradi. Hukmdor xohlasa maslahatchisini eshitadi yoki kayfiyatiga qarab duch kelgan odamni o'ldirtiradi. Demokratiya so'zi deyarli 2000 yil davomida Yevropa siyosiy leksikonidan g'oyib bo'ldi. Ishlatilgan taqdirda ham yomonlash ma'nosida ishlatildi. Uzoq vaqt demokratiyaga savodsiz ommaning davlatni tanazzulga olib kelishiga imkon beruvchi vosita sifatida qaralgan. Biroq monarxiya hokimiyatining g'oyalari ham ko'pga cho'zilmadi. Odamlar kimdirga doimiy bo'ysunib yashashni istashmasligini, mamlakatda barcha masalalar bitta shaxs va uning oilasiga tegishli bo'lishi kerakmasligi va hammaga teng imkoniyatlar berilishi kerak ligini sekin-asta talab qilishni boshlashdi. O'rta asrlardagi renessans va islohotlar davri rivojlanayotgan kapitalizm, yangi ijtimoiy sinf, burjuaziya va u bilan bog'liq individualistik, ya'ni shaxs erkinligi haqidagi dunyoqarashning shakllanishi ta'sirida demokratiya g'oyasining hozirgi ko'rinishi bosqichma-bosqich yuzaga kela boshladi. Chunki bo'linishlar hammani joniga tekkandi. Kambag'al qanchalik xohlamasin, katta yutuqlarga erisha olmasdi. Chunki u pastki tabaqa. Mana shunday tabaqalanishlar hammaning joniga tega boshlagan bir paytda endilikda demokratiya kerakligi tushunila boshlagan, lekin u Afinadagidek bo'lishi kerak emasdi. Ha, demokratiya tabaqalanishni yo'qotadi, lekin aholining ko'pi o'quvsiz bo'lib, rivojlanishga, o'zgarishlarga qarshi chiqishni boshlasa-chi? Hukumatni boshqaradigan xalqni boshqaruvchi boshqa kuchlar paydo bo'lsa-chi? Degan qo'rquvlar ham bo'lgan. Yana ham tushunarliroq qilib aytsam, Yunon va Rimda siz agar qul, muhojir yoki ayol bo'lmasangiz, tug'ilishingiz bilanoq barcha qatori huquqqa ega bo'lasiz. Hokimiyat sizni bu huquqlaringizni ta'minlashga majbur. Bu demokratiyaning birinchi ko'rinishlari. O'rta asrlardagi qirolliklarda esa sizni huquqlaringiz siz tug'ilgan oila qandayligiga bog'liq bo'lgan. Qandaydir huquqingiz paydo bo'lishi bu hukmdorning inoyatigina bo'lib qolgan. Demokratiya haqidagi xayollar 17-18 asrlarda liberalizm g'oyasi bilan mustahkamlashib borgan. Odamlarda inson huquqi, yashash huquqi, mulkka bo'lgan huquq va erkinlikka talab kuchaya boshlagan. Aytgancha, liberalizm haqida batafsil ma'lumotni o'tgan sonimizdagi videodan batafsil ko'rishingiz mumkin. Bizi hozir biladigan demokratiyani birinchi ko'rinishi AQShda tuzilgan. Agar uni qanaqa tuzilganini ham bilish xohlasangiz, bizani konstitutsiya haqidagi videoyimizni tomosha qiling. Xullas, qisqa qilib aytganda, AQSh hukumati hokimiyatni 3ga bo'ldi. Bu qonun chiqaruvchi, ijro va sud. Bu nima degani? Agar O'zbekiston misolida tushuntiradigan bo'lsam,
Qonun chiqaruvchi hokimiyat bu biz biladigan deputat va senatorlar. Ular Oliy Majlisda o'tirishadi va mamlakatdagi qonun va tartiblarni muhokama qilib qabul qilishadi. U yerda siz svetoforda qizildan o'tsangiz, nech pul to'lashingiz kerakligigacha muhokama qilib qonun qabul qilishadi. U yerdagi odamlar osmondan tushib qolmagan. Oliy Majlisga 150 nafar deputat va 100 nafar senator xalq ichidan tanlab olinadi. Bu organga tuman va shaharingizdagi deputatlar ham kiradi. Ular o'zining kichik hududidagi masalalarni, muammolarni hal qilib, nazorat qilib borish kerak. İcra etuvchi hokimiyat icra qonun chiqaruvchi organ qabul qilgan qonunlarni ishlashini ta'minlaydi. Bu hokimiyatga prezident, vazirlar, hokimlar va ularni qoshidagi boshqa tashkilotlar ham kiradi. Shu bilan birga icra etuvchi organ qonun chiqaruvchi organga qonun taklif qilishi mumkin. Bundan tashqari icra etuvchi organ chiqargan qarorlar qonunga zid kelishi mumkin emas. Sud hokimiyati mutlaqo mustaqil hokimiyat. U qonun chiqaruvchi va ijro etuvchi hokimiyatlardan, siyosiy partiyalardan, boshqa jamoat birlashmalaridan mustaqil holda ish yuritadi. Uni ishiga aralashuvlar konstitutsiyada taqiqlangan. Demokratiyani tuzilishi haqida gapirganda, aynan O'zbekiston misolida keltirganim bekorga emas. Dunyoda qancha demokratiya bo'lsa, shuncha demokratiyaning ko'rinishi bor. Hozirgi demokratiyalarning Perikl demokratiyasidan farqi, bu yerda butun xalq yig'ilib emas, balki xalq ishonib ovoz bergan vakillari muhim qonunlarni hal qiladi. Xo'p, demokratiya bugun nima uchun kerak o'zi? Birinchi sabab, hukumat shaxsiy manfaati uchun xalqqa nisbatan zo'ravonlik qilmasligi uchun. Tarix hokimiyat bir odam qo'lida yig'ilishi qanchalik ayanchli oqibatlarga olib kelishini ko'rsatdi. Ha, balki bugun Perikl bordir, lekin ertaga uning o'rniga qonxo'r hukmdor kelsa-chi? Demokratiya tizimi xalqni mana shu oqibatlardan saqlab turadi. Ikkinchi sabab bu shaxsning huquq va erkinliklari ta'minlanishi. Demokratiya bu fuqarolarga iloji boricha erkinlik beradigan va ularning huquqlarini kafolatlaydigan hokimiyat shaklidir. Bir vaqtni o'zida u erkin odamlar orasida ma'lum tartibni ham o'rnatadi. Xalqning har qanday munosib vakili oilaviy ahvolidan qat'iy nazar hukumat a'zosiga aylanishi mumkinligini kafolatlaydi. Uchinchi sabab bu turli xil odamlar turli xil ijtimoiy guruhlarning manfaatlarini erkin muhokama qilish imkoniyati. Ko'pchilik fikri inobatga olinadi, lekin endi har qanday vaziyatda emas. Endilikda bu jarayon xalq tanlagan vakillar o'rtasidagi saylov orqali amalga oshiriladi. Qonunlar ham shunchaki ko'pchilik xohlagani uchun emas, balki uni qabul qilishga yetarli asos va dalillar borligi uchun qabul qilinadi. 4-chi sabab demokratiya moslanuvchan tizim. Nechta demokratik davlat bo'lsa, demak shuncha demokratiyaning turi bor. Har bir davlat o'zidagi vaziyatdan kelib chiqib, o'z demokratiyasini shakllantiradi. Bu demokratiyani birlashtirib turgan narsa bu uning tuzilmasidir. Uch hokimiyatga ajralish, sud mustaqilligi va boshqalar. Shunaq qilib demokratiya bu tenglik tarafdori. Agar mahallangizdagi ko'chalar asfalt bo'lishini xohlayotgan bo'lsangiz, unda o'zingizni hududingizdagi deputatga murojaat qiling. Olib chiqsin kengashga bu masalani. Agar qanaqadir bahonalar qilib bu masalangizni yerda qoldiradigan bo'lsa, unda keyingi saylovlarda boshqa odamga ovoz bering. Chunki kimdir sizni boshqarib g'amxo'rlik qilishini o'ylab o'tirmang. Hamma teng ekan, siz ham shu tizim va siyosatni bitta bo'lagisiz. Hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda, sizlar bilan Kamina Mahmud bo'ldi. Miya pichoq emas, lekin chaqlasa bo'ladi. Ko'rishguncha. Hey stop, keyingi kadr, motor kamera, bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi kameram, faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal, xuddi shunaqasi bitta o'xshashi sanafal, hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna, like va komment. Da ya magen sura.